buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Hazırlarımız kampüs bırak. Tanlarımız oruçta biz yırak. Osmos gönüllerinin kotarayıdığımız. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kanda kola takım sen kule bak. Zor tövbe bizni korin her hafta. Hazırlarımız ya kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Yaxshiyam, Trimol mavjud. Bosh og'rig'imi? Shunchaki Trimolni tanlang. Assalomu alaykum. O'z yakuni yetib qolay deb qolgan xafa bo'lishi ko'rsatilgan edi. Assalomu alaykum. Hurmatli xafa bo'lishi ko'rsatilgan shaxslar hamda kommentariyada negativ yozadiganlar. Bosing. Homiylarimizni eslatib o'tamiz. Bosh homiy Trimol dorilari. Bizda hamkorimiz ham bor. Hamkorimiz Oskar Mebellari. O'ljalar edi bu. Bug'lar, antilopalar to'dasi. Gala ishlaganmiz deydi. Ovchilar tilida nima qanday ishlaymiz? Gala ishlaymiz deydi. Ko'p deganda. Bir vaq o'lja, bir vaq o'lja ajoyib ukalarimiz. Hamkasb ukalarimiz, aristokratlar jamoasi. Nega taklifladi? Bular ko'p. Aristokratlar kelib ijodkor bo'ldi. Ha, bo'ldi. Kelishdi mashina. Biz turib bugun. O'zidan ko'rinib turibdiki, xafa bo'lish yo'q, o'ljasi mana mana shu hamma Rahim, Obid, Abbos, Sardor, men, Sarv, hammamizni bitta o'lja qilishdi men. Qalay bo'ldi o'zi? Ha, rasvo bo'ldi shekilli. Biz kuydi, otlar ham yondi. Uzoq yondi. Aristokratlar jamoasi Sarv qoli bularni qanaqa qilib o'lja qildi? Bular qanaqa qilib bizani o'ljamiz o'lib qoldi? Tomosha qildi. Bizani aybimiz yo'q, hammal ayb sayin qanaqadir. Jahon nima gap? Nima chaqirganim bilasiz Sanjariga. Ertaga 2 da Alisher Uzoqov, Halima opa, Jasur Mirov, Jo'lon Shodmonov keladi. Ertaga emas, inningga qilaymiz. Chunki ertaga syomkamiz bor deb zar. Ha, bo'pti. Men inningga hammasini gaplashim bo'lmasa. Inningga Alisher Uzoqov, Halima opa, Jasur Mirov, Jo'lon Shodmonov. Bo'l, mashla keladi. Bo'ldimda kameralarni ko'rayli, qatlay qo'yishni. Mana sarob boradan chiqqan fikr aslida xafa bo'lish yo'q, dog'dasi bo'ladi. Birdaniga mana shuni hammasini. Salom bo'ldi. Bugun ko'rsatuvimiz aristokratlar jamoasi bilan bo'ladi. Ichkarida kameralar tayyormi? Assalomu alaykum. Hammalari tayyor, boshlasak bo'ladi. Yaxshi, Jahongir ichkariga kirib ketdi, telefon qildi borligiga. Hozir hammasi birma-bir kelyotgan ekan. Tushunarli. Alisher Uzoqov keldilar, Jahongirga SMS yozinglar, chiqib ketasan. Bo'ldi, SMS yozvordi. Repetitsiya ketyapti mana Alisher aka. Assalomu alaykum. Aka. Yaxshimi, omonmisiz? Hozir bor yana. Endi o'zingizni ko'rsatuvingizga bor edi, o'shanga qarab qildik. Davay. Ketdi. Ko'ramiz. Jahon men uje parodiyalar boru. Uje bo'ldi-da. Temel uje parodiya qilavermaylar. Uje siyqasi chiqib ketdi-da bu narsani. Bitta nomerda xolos bu. Qaysi biri? Qaysi obshi uje parodiyadan uje chetga chiqish kerak-da. Uje payti keldi. Boshqa bir yangi narsa qilish kerak-da. Yana parodiya parodiyamiz. Ha? Bu yo'q, endi sen xalq ketidan ketmang, endi sen xalqni o'zing ketingdan olib ketishing kerak-ku, o'zingni ideologiyani ularga singdirishing kerak-ku. Sen hozir xalq ketidan ketadigan bo'lsang, men necha yildan beri konsert berasizlar, yana parodiya. Bu yil konsert yana parodiya. Boshqa narsa yo'qmi? Hozir obshi, asarga 7 ta shuni bor. Endi prosta parodiya qilamiz, biz yo'nalish bo'lib qoldi-ku. Ko'pchilik parodiya qilmaydi. Bizani endi bizga ko'pchilik parodiya qilmaydi. Ajralib turadigan narsa, ajralib turadi biz bolalar parodiya qilish.
Agar o'zingizni nima deb o'tkazsa, aytsangiz, sal o'zingiz. Parojachi, paroja bu endi kak nima desang, bu soha emas, bu kasb emas-da, u bitta kichkina bitta elementingiz bo'lish kerak, hobbi bo'lishi kerak. Yana paroja bor, boshqa narsa ko'ringlar. Bitta boshqa narsadan qo'yinglar, mayli. Ishongan nomerlarning bittasida o'sha 4 kun qoldi, konsertga oldin olib tashlamaymiz. Mana sen olib tashlaydimi-yammi? Kirib yera olsanglar. Shu bo'ldi. Misol uchun hozir zitr keladi, yana sizlardan paroja ko'radi ketadi. To'g'ri. Davay tushkunlikka tushmanglar, qilinglar endi sintojlar. Ya burada depresiya tushib qolibdi. Ha, depresiya tushmanglar. Mana. Yo, depresiya emas, kreditim bor, chavoli. Ya, bari kanchalar bo'ladi. O'zbu maktabda mandan ko'chirib yurar. Endi mandan hujjat so'raydi. Ke, to'xta, mana qara, o'tgan yilgi ismini ko'rganim, u yerda maktab temasi bormidi? Bor-da. Nima yani? O'tgan yilgi nima qilasizlar? Og'rib o'tgan repertuar ruvormaysizlar. Rollarni mundan almashtirib, o'sha yilga kelgan to'g'ri, lekin maktabda bo'lsa 30 yildan keyin yubiley bo'ladi. Shunaqa narsa. Shunaqa narsa. Ha, har kim kasbi, maktabchi. Ya ko'rdim. Ha, o'sha aytdilar, eski rollaring bilan hammasaniki bir xil deyapti. O'zgartirish kerak endi deyaptilar. Yosh maktab degilaydi. Bunisi 30 yildan keyin. Har bir may qara. Endi qara, yo'q, yo'q, anu nima, bahona qidirib bir nima an chiqib ketmoqchi bo'lmagin-da situatsiyani. Ya, anaqa narsa. Anaqa yo'q, diyor bo'ldi. Yo'q, o'qigandi, o'qmagandimas, qolgan asarlar drama, Endi buni ham men gapirsam hech qachon xafa bo'lmagansizlar, buni ham bishaqa endi nima unaqa. Yo, hozir klubda maktab nomi boshqa yangi narsalar bor. Mayli, ketdik. Alisherga to'lib qolgan. Bo'pti, davlat omad bo'ldi. Alisherga, ha, bitta ko'ray Alisherga. Oxirigacha, oxirigacha. Mana qaranglar. Nima eshitmaysizlar Alisher Uzoqovni? O'zingizlar aytdinglar, u ham hamma joyga keladigan odam emas. Bizni hurmat qilib kelyapti. To'g'ri fikrini aytyapti misol uchun-da. Aslida mana bitta aytasiz hozir, paroda, bunaqa. Xo'p, bo'pti, parodamiz bilan yaxshi ko'rayotgan odamlar bo'ldi. Olib tashlaring, yengillik qillaring, otani o'zingizlar fikrga chaqirdinglar-da, hozir yana eshitmayapsizlar bu odamni. Nima qilaman bularga gapirib? Eshitmayapti. Oldin buni eshitishni o'rgat bularga deyapti. Sherik oldin uchunaqa qilganlar-da, o'sha tushuntirib o'tdi Alisherga. Shunda bo'ldi, fikrga chaqirdingmi? Bo'ldi, o'sha fikrga eshitdinglar. Oz keladi o'sha hammasi nima soat 2 ga chaqirganmi hozir bitta 5 minut bilan keladi. Ha, cho'tki qilib beringlar. Ha, men telefon qiling. Ha, ishlab turinglar hozir, kayfiyat ko'taringlar, keyingi odamga ko'rsatamiz. Bo'ldi, hava chiqsin. Men hozir o'tirsam bitta otdi. Faqat bojiz bilmaydi, lekin xafa bo'lish uligini bildirmaydi. Ha, ana bemalol. Pisand qilmaymonlarni. Pisand ismini bilan. Ha, hozir ko'raman. Ya so'rasa o'ringlar, keyin bitta ko'ra olamiz. Assalom. Hozir sizni tanishtirib beraman. Taklifni ham yaxshi bugun berib qo'yay dedim. Shu xolis. Kam yaqinda birga bo'lasiz-ku. Bitta narsa bor, sizga aytmagan narsamiz. Mahmud tog'a sizni hali parodiya qilib chiqadi-da o'zi. Bu tiksiga nomerimiz bor. O'shada o'zi shovqin bo'ladi. Bitta chiqqanda siz originalga aylanib qolasiz-da. Tushunasizmi? Bitta ko'ring shu yo'lni, keyin bitta sizni joyingizni ko'rib olamiz. Qaroch mana mashdi. Biz ham anaqa monitor qo'yamiz, bitta effekt bo'ladi-da, o'zingiz chiqib olasiz, shunisi original bo'ldi. Nima deysiz? Bilmadim, endi bu qiz nimaga kerak bo'lsa hozir? Bu endi siz yoningizga chiqadi-da endi. Bular umuman ish nima qilmayaptilar, nam o'ynamayapti, nam boshqa. Keyin anu bola sal semizroq bo'lgan, umuman menga o'xshamaydi ham. Ko'rinishi semirib ketdi. Aktyordan chiqqanda yaxshi chiqqan. Bulardan keyin men chiqaman-da, to'g'rimi? Ha. Men yoqmadi bular chiqishi to'g'risi. Men o'rganimga ham to'g'ri kelmaydi, bolalar bunaqa chiqishi to'g'risi. Jasur aka lekin aristokratlar urmaydi ham normalmi? Ha, o'rganing normalni bo'lsa, meni olib chiqib olsang-ku, meni ham o'rganim normalnidir, shu olib chiqib olsanglar shunaqa qilib, to'g'rimi? Chiqqanimiz uchun ham. Menga to'g'ri kelmaydi bunaqa, yoqmayapti-da bu chiqishi. Ya, yoqmayapti. Bo'lmay chiqmayman undan bu Jahongir. Ha, Jasur aka, bitta ishni xop gapirmaysizmi? Shart emas, o'yla. Xo'p, aka, ijodingiz hamroz. Ya, bilet. Hurmatli direktor, qachon bilet? Taklif nima? Ha, nima xafa bo'lasiz? Iya.
Öyle hazır ben gelmişkenim hala kurayım. Önüme vurayım vurayım kılabilir. Ha? İyi yapışmadan çıkmış. Havur havur havur. Yo iş. Ben bir tanesi hayır. Ben eşitim ama onu demeyin. Cesurum yerim çakım. Yalnız ne yumur için ha? Yok, ozlar etti, oz ettiler. Yok, ben buru benim yatıyorum. Yok, yok. Burada gel, ben benim yatıyorum. Burada gel, ben buru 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 benim yatıyorum. Burada Şimdi, böyle sizden sahneye çıkıp duruyla mı? Evet, ağız çıkıyorsun. Değil mi? Çoğunlar şöyle olup okreme, nermeni zor, keyfette oynayla. Değil mi? Oyun. Hava buluşu. Ya, koruyla böyle. İyi. Sağ ol. Tergeli hali bu attı. Kalabalık. Zor, zor. Bitti ki oraya fikriyiz eğitim için hemen çakır o anıza fikirlerim. Kralı bizi koyuluydu. Valla gittim bitti ağacı olarak geldi fikirlerim bitti dedim. Böyle bitti kursu için bu misal? Ne oldu? Evet kursu ile. Bana halklar dostluğu, bana sanatçılarla oturuptu. Bana odamı tanımadım. Kim ödüksüz? Ben tanımadım. Ben Joel'a şartladım. Ben geldim. Prodüksüz oldum. Kardeşim ben şaka yumur koymaz. Sizi bu prodüksüzlüğü kurtarasız. Çoğansınız prodüksüz. Hı? Tabii öyleyken rahmetliğe zor oksattı. Leyken torunayken bilmedim, ben uzunluğumu zor oksattım kulübüden. Birge bile oksattı. Ne zaman diyorsunuz? Hala Oskar'ın trendde de bu. Canısız abi, prodüsü bu, sen kurtaran. Ya adam üstüne kuruşu koyattı. Okey. Kuzinsli işken pırlıktaşı olsun. Öyle kadar işte pırlıktaşı yiyin yok ya. Duduk koyuyorsan kumana yok ya. Ya öyle dudurlan yapılaşı yiyin yok ya. Mutka sefer tuyengi varmak yemişler. Burttur varmak yok ya. Mutka sefer tuyengi etkense bilemem. Varmak yemişler. Ben sam ya ya unga aralashtirmayapti aka ya qaratdi men tiga betaman aka men mana qanday jahon tiga betam sochim bilan men uyingiri ko'rishatdi buni hozir onam tasavvur qo'rib qolsa hozir ona g'alati bo'lib qoladi dedi hozir jim bo'la lalit to'd olsam qani qiz olib chiqib prodyuserlik qilasan deb g'alati ko'z parodiya ya tushundim ya parodiyani o'xshatadigan odam sen o'xshatolmayapti ku reali xafa bo'lmanglaring yo'q buni ham bo'yi uzun sizni ham bo'yi uzun hozircha mana bu ham jahon ham ozg'in jahon sen o'ynaysan o'yini hozir o'qish trendda Trendda bo'lsa, trendda bo'lsa, любой narsa ko'rish kerak degan emas. Bu, ukam. Trendda deb hozir любой tatni trendga tushib ketib qolgan shoxni olib chiqib bilsang, qani ukam? Ko'ylaring omalaring. Zo'r cho. Qanday ni bo'ldi slab edi. Hab bo'lma, real aytaman. Ya, to'g'ri, to'g'ri. O'ynama. Diski yumurlar. Sen o'yna. Bo'ldi, boshqa odam o'ynatadi. O'sha sen o'yna. Bu hozir boshqa. Ha, hop, hozir. Men aytyoman, ay qaragi, o'ynamasin bo'ldi. Ha, o'sha Kim o'sha to'yapsa qarish? Davron aka, lekin rostda beryapti. Xo'p degan? Yo'q, kam o'yna beryapti. Ikkili odamlari. To'ygan chaqirgan kim edi? Ha, rahm so'kib qo'ydim. Hey, bo'ldi. Rahmi. Mudassam uchman. Ha, okay, so'kib, so'kib. Davron aka, lekin yo'q. Hey, bo'ldi, qo'ying, qo'ying. Hey, hasil qot, hasil qot. Hey, bo'ldi, okay, xo'p deng. Bir şey daha. Yürü, yürü, yürü. Öy, Rahim. Cindli misin, öy? Ne mi yunaki kapırıp taşıysa? Doğrusuyam da, senden kodlu adam. Kaçan sanatki kırıp giden adam misal için. Sokunuşum, kapırışıyını. Karı sana soksa, hop hop tık koymuyorsan, bana hürmetim ki vası lazım. Başı taşamalar. Ona ki, babası hiç kimi çakırmayayım ha. Özüyle, özüyle kıvı oturuyla babasın. Özüyle fikir geldi değilim. Bana 6 gün kaldı. Hazı benim saçım, ben de özlerine, özlerine kalsalar. Böyle fikrini alıyorduk, böyle. Aptaş aşkere. Raz yeme yaptım, böyle. Yeme yetken, biz hakikaten yeme yetken durumuz. Yosan, parodiye boşta gelmizdi. Hammasiga aytib qo'yaman, senariy tushuntirib qo'yaman. Ular rozi bo'ldi uje, bo'ldi, mana aytdik, bo'ldi. Ha, keldi, bo'ldi. Qilinglar bizani parodiya. Demak, sizlarda ayb ekan-da. Hozir Halima opani kim qotdi? Men. O keladi Halima opa. Cho'tki urib bergan. Men bunaqa nastroyni qanday ulasam hozir? Bo'lmasam qilmayman.
Bolalarga ham ruxsat berib turaveradi. Ha, bo'l, ketursin bo'lsa. Boringlar, hozir bular bilan chiqsalaringlar ham yana boraydi. Bular eshitmasin. Sharmanda bo'lib. Bolalar Halimovani ko'rmay qolmaymiz. Ikkinchi ishdan zarb kirib ketdi. Bolalar, davay tayinlaylik, o'shani hozir olib kiraman. Nasrining, bu hozir qanday o'ynayman? Bo'l, bolalar tayyormisizlar? Tarvich Halimovani nimaydi? O'sha ko'rsatuv. Biz o'rtavada o'g'irlangan niqob, bu yerda xalq sizni ham parvoyda qilishadi, bitib to'z. Ha, fikringizni aytsangiz, qanaqa qo'shimcha nima o'shanga bolalar chaqirsa, tayyorsizlarmi bolalar? Ha, ha, ha. Assalomu alaykum, o'rtava telekanalining aziz muxlislari, o'g'irlangan niqob ko'rsatuvimiz. Qo'lingni ochunchingda nima? Niqob ochunchingda bo'lasan, qo'lingni ochunchingda. Qarish mana shu joyda siz chiqib kelasiz shu muzikada shomasmi? Ha, bitta ko'ringman, o'sha joy qo'shimchangiz bo'lsa qo'shib ketasiz. Bir minut. Muzikani qo'y. Assalomu alaykum, muxlislarim bormisizlar? Voy, men qara, voy, DJ Masukimman, men salomlashyapman. Voy, mari, qaramaysan bo'ldi, mana qo'y. Yo'q, non to'g'ri bo'yapti-da, bu yerda hozir qara, bu hali mari senga hechimi gapirmayapti-da. Sen yotlovdan suv gapirasan hozir. Masukimman, mana DJ. Misol uchun, to'kimayman mana o'zim, sanlar qanday? Aktyorski zo'r ishlaysanlar-ku. Azgina pauza degan narsa bor-ku. Marif, mana qara, sen to'xta deb, bunga bu hali sen ishni bilmayapti-da, sen o'zingdan o'zing gapirib tashlayapsan. Men sahnaga chiqqanda eng chiroyli narsamman. Eng chiroyli ko'ringimni chiqishga harakat qilaman-da. Tushundingmi? Mani xuddi 1000% qo'pol deb o'ylagan taqdirda, voy, shirin qiz ekan deyishga olib kelishim kerak-da. Cholsa, raz chiqib olsan, men manda qurban, ey xunuba, hali manda qurban, men shunaqa yurmayman, men chiqacham. Men yuraman, deyski gapirishim mumkin. Lekin bunchalik emas-da. Parodada sal bo'rttiriladi. Yo, parodada bo'rttiriladi, endi sal bo'rt. Mana joyini ko'ring, bo'lmasa o'tirib, ana parta joylar bor, shu bitta ko'rsatsanglar. Biroz ikki tuzumsiz, o'tkazib, hali mana ochmisiz. Yo. Ali mahal mazana tıkıntı var mıydı? Ben izin etse kostarlar misal. Kaçan şuna kadar ise bu gel. Kaçan şuna kadar ise bu gel. Yok, Cokhan ona kıkmıydı. Ne gidi uzun yok, oldun ne? Kerseyip de toparlan kurması gibi için. Ben gidi koymayan olsam. Her zaman ortaya götürgen ben. Doğulak kılırsın. Aslan da, aslan ortaya gidi. Ukem, sen tayyor musun? Şükür bana op çıkış ki. Sen çıkasan doğru mu? Halime bulup sen çıkasan doğru mu? Bo'ldi qaradi, lekin men ham hamma narsani elingdan o'tkazaman. Lekin men ustimdan kulishga, izolyatsiya qilishga yo'l qo'ymayman. Yo'q, bunaqasiga bo'lmaydi. Har o'zingiz san'atdasiz. Ustidan kulmasak, bunda qisir chiqmaydi, kulgili bo'ladi. Yo, ustimdan kulish demas, buni. Sizdan kulishdan, ha? Yo, endi chaqir. Chiroy, lekin noto'g'ri gapirding. Ustingizdan kulmasa bo'lmaydi degan. Nima degani u? Narmani gapirlaring, sanlar qilmas kelyaptilar, ey. Hozir bor shu bor desiz. Talashma, sendan qo'rqadi. Eshitib oldim. Bilib gapirishing kerak. Sizni ustingizdan kulishimiz bo'lsa, kaketda tak, maqolalar. Eshitlaring, anaqa prosta. U baravar ko'tarib qilib berishlaring shart. Hamma san'at hozir men o'shasi nomer yo'q bo'lib ketar ekan. To'g'ri, bitta bu joyni olib tashlaylik bo'l, olib tashlaymiz, mana bu joyni ko'ring, mana bu joyni narim. Mana bu joyni narmani. Mana bu joyni bitta ko'rsatsiz. Mana oxirgi finalni joyi bor. So'nggiga chiqib ko'rsanglar. Inshallohsi yo'q, demak bu ayol kishi. Yo'q, bu ma'lumcha qiyofaki, ayol kishi emas bu, mening o'zim fikrim bor deb prosta aytsam bo'ladi, bu ma'lumcha erkak kishi-da. Qay qaraga barib, siz chiqmang, hozir stolga qo'shib biz ham chiqib ketamiz. Biz tushamiz, yo'q, men aslida tushmadim, vashi izlayotsa xitoy chiqdilar. Yo'q, men qachon stolga chiqqanman? Aristokratlar konsertda reyting ko'taraman, meni yer burib tashlamoqchi misanlar hozir? Yo'q, Jahon unaqa narsa qilmaysan. Uni men senga hurmatning keldim. Lekin olib chiqmaysan. Abbos lishni sen meni parodiya qilmaysan. Mangacha bo'lgan turar, mandan keyin uysan qo'yorasan, bo'ldi. Shu joy joyi, lekin olib chiqmasam. Lekin bitta deb o'zi hazili. Hazili mana shu joying, ani kulundan so'ng hazili. Yo'q, yo'q. Abbos, olla. Ha, Halim aka, lekin joy, Halim aka. Chiqotdimi Halim aka? Chiqotdilar, chiqotdilar, lekin tugatgan bo'ladi, bolalar chiqib qoldi. Qalay yapmadın o? Yeri. Asıl sana taşı var adı. Onları ki durmasın. Ağabos. Opağını kız... Nasıl geldi? Halime gittim de boğum izin mi? Boğum. Ben sahneye geçip oturuyorum. Ben o şu gitti. Buradan da opağını kız. Onları geçti. Gitti. Evet gitti. Xullas, bolalar, hammamiz yig'ilaylik degani mening gapim bor, xullas.
Shuncha odam keldi mizoji mana. Tashqariga chiqib men hammasi bilan teskari bo'lib qoldim. Sizlar deb. Kimdir gap qaytardi, kimdir u qildi, kim bu qildi. Hozir aytishingiz mumkin, voy kecha Shukur aka keldi-yu, yaxshilab ketdi-yu, ssenariy. Haqiqatda ssenariy zo'r. Mizojim birinchi, ikkinchi, uchinchi konsertdan vaqti farq qiladi. Xullas, shu mani oxiri gapim, men to'g'ri charchadim. Mizojim necha 5 yildan beri qo'yganmiz o'zingiz 5 yil bu yoqqa sudralib, bu yoqqa sudralib, kimdir kech qolib, mizojim kimdir unisi chiqadi, kimdir bunisi chiqadi, to'g'risi men ham mizojim mashtimga yetdi. Mana shu konsertda oxirgi shu konsertda chiqaydi, mizojim mana. Keyingisida o'zingizlar mizojim qo'yinglar, kimni chaqirasizlar, palonchini chaqirasizlarmi? O'zingizlar chaqirib qo'yinglar, shu. Sen xafa bo'lmaysan-da, Jahon? Yo, men xafa bo'lmayman, men prosta endi aytyapman-da, men ham o'zim fikrimni aytyapman. Bunaqa fikr aytishingga sabab yo'q-da, hozir. Yo, sabab mana bo'ldi-yu, qancha janjal bo'ldi lozim soat. Paytgacha yaxshi o'tib keldi, hammaning fikri yaxshi o'tdi. Bugun kelib fikr aytayotganmisan-da, Jahon? 4 oydan beri repetitsiya qilar ekan, o'zi sen ham xuddi shu temadasan-da. Ertaga qanaqa chiqadi konsert bilmadim misol uchun. Hozir men sizga bitta odam fikrini aytadi. Muzika bor. Qo'y yubor. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qantiz biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun asla xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bo'l. Zo'r tomida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Bular ham bilan sizlar studiyadan kulmoqchimas edi. Bular ham bilan sizlarga yanada sabrli bo'linglar, aql bo'linglar. Rostdan ham shunaqa voqea bo'lib qolsa, saliga bir-biringizga jahl qilib tashlamanglar demoqchi edik. Biz sizlarning komandangizlar aql bundan ham aql bo'lishini xohlaymiz. To'g'rimi Abdurahmon aka? Bu narsa juda ham yomon, deyman. Men tayyorlanasa, konsertga 6 oy, 5 oy tayyorlanib, o'sha ko'rgan kelgan odam qarim, yuraydan qo'yib bersang. Shu eta pechis sinovga o'xshagan narsa bo'ldi-da bunaqa. Sinov. Vaziyat bilan. Yengil sinov. Yo, yaxshilik qildinglar bunda olib qarasa demoqchiman. Bu ustidan kulishmas, o'zingiz aytganingizdek, bir bunaqa vaziyatda qanaqa qilib chiqib ketish yoki bir sabrli bo'lish o'rgansa bo'ladigan holat. Yaxshi xafa bo'lishni ko'rsatib ekan. Xafa bo'lishni ko'rsatadigan xafa emasmisizlar bolalar? Yo'q, yo'q. Aslo yo'q deydi. Aslo yo'q. Xafa bo'lishni ko'rsatadigan xafa emas bo'lsanglar, aristokratlar jamoasi xayrlashib qo'yishlar bo'ladi. Biz bilan bunaqa bo'lardi deb o'ylamagan edik, to'g'risi. Biz hammasidan afsusdamiz. Lekin baribir ham xafa emasmiz haqiqatdan. Xafa bo'lsak kelmasdik. Haqiqiy ularning javoblarini bilganimizdan keyin yana ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Haqiqatdan yaxshi ekan degan bir ko'ngil to'q bo'ldi. Xafa bo'lish yo'q, sanjaraga kirib kelgandan keyin hamma anu jahlda bir nima payt turadi-yu, siz kirib kelganingizdan keyin qayta xursand bo'ldingiz. Xafa bo'lish yo'q ekan. Aristokratlar jamoasi xafa bo'lish yo'q ko'rsatdan xafa emas ekan. Bosh homiyimizdan sovg'amizdan bersangiz, qolganini bu yerda yana beramiz. Hozir sizni yig'olasiz ayrolingizga. Bosh og'rig'i ekan mana. O'zi buni o'zi bosh og'rig'i. Yo, buni kecha berish kerak edi. Buni o'zi. Bular o'zi bosh og'rig'i. Aristokratlar jamoasi xafa bo'lishi ko'rsatgan xafa emas ekan. Bizda homiylarimiz bor. Homiyimiz bosh homiy Trimol dorilari. Hamkorimiz o'z kremlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda agarda keyin safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, iltimos, sal chetroq turib turing, shuni syomka qilamiz, ketamiz. Xafa bo'lishi. Rahmat bolalar, sog' bo'linglar, rozi bo'linglar. Yaxshiyam, Trimol mavjud. Bosh og'rig'imi? Shunchaki Trimolni tanlang. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qantiz biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun asla xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bo'l. Zo'r tomida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.